Akalar, bunaqa mana Chazorni рассрочка shartlarini ochiq oydin ko'rsatib beraman videoni oxirida. Videoga like bosib, obuna bo'lib qo'yinglar. Bizda hozir mana shu yerda Telegram kanallarimiz chiqadi. Telegram kanallarimizga obuna bo'lib qo'yinglar. Akalar, Chazor 120 talik, bilasizlar, рассрочка ga chiqdi. Buni narxi o'zi 298 million edi. Скидка da. Lekin avvaldan eski narxi 315 million bo'lgan. Biz uni 6 oylik скидка ga qo'yib, скидка narxida sotdik. Hozirgi kunda рассрочка ochilgani hisobiga buni biz o'zini eski narxiga, 315 millionga qaytardik. Mashina narxini oshirganimiz yo'q, boshqa qilganimiz yo'q. И mana рассрочка shartlari, qaranglar, рассрочка shartlariga keladigan bo'lsak, рассрочка ni 30 oygacha olsangiz bo'ladi. Xohlasangiz, mana grafiklarda mana yaqinroq ko'rsataman. Rasmga tushirib olinglar. Qaranglar, 30%, mana 30 oygacha olsangiz bo'ladi, 60% to'lov qilishingiz kerak. Boshlang'ich to'lov 189 million bo'ladi. Sug'urtasi 3 million 940 ming. Mana sug'urtasi 3 million 940 ming. Sug'urtasini ham ko'rsatib bering. Общий mana shu 189 millionga 3 million 900 и yillik foizi 0%. Hech qanaqa foizlar qo'shib bermaymiz. Oylik to'lov 4 million 200 ming so'mdan 30 oyga to'lov olib chiqib ketsangiz bo'ladi. 24 oyga ham olsangiz bo'ladi. Qaranglar, boshlang'ich to'lov 189 million. 189 million. Bu 24 oyga 60% bilan 189 million, 0 foizdan 5 million 253 mingdan oylik to'lov. 50 foizi bilan 157 million to'laysizlar. 6,5 milliondan oylik to'lov, sug'urtasi mana 3 million. 152. Bu Orient Finansda bankda eng kam sug'urtasi Orient Finans bankniki. Bu agar mashinani urib qo'yadigan bo'lsa, turtib qo'yadigan bo'lsangiz, аварийный holatlarni qoplab beradi. Endi mashinaga keladigan bo'lsak, mashinamiz 120 kilometr tokda yuradi. 17 razmerdagi diskalar, 360 gradus kamerasi bor, lyuk bor. Oldi mono qosh qo'shilib yonib yonadi. Lidari bor o'zida. Video registrator bor, адаптивный круиз контроль bor, NFC karta bor, бесключевой доступ lar bor. Mashina bu taraf ko'rishingiz mumkin. Электропривод da, сиденье da обогрев bor, беспроводной зарядка bor. Planshetlari aylanadi, salon подсветка bor, lyuk ochiladi. Yuring, bu tarafdan ko'rsataman. Orqalari juda ham keng. Keling. Bu tarafdan xohlasangiz uyda, xohlasangiz ko'chada zaryadkaga qo'ysangiz bo'ladi. Bu быстрый зарядка niki joyi, bu медленный зарядка ni joyi. O'zida 7 kilovatlik zaryadka va 108 lik zaryadka qo'shib beramiz va гарантийный kitobchasi bor. Agar mani nomimdan keladigan bo'lsangiz, pastda nomerlar qoldiraman, telefon qiladigan bo'lsangiz, полик qo'shib beramiz. Moshinaga, batareykasiga 8 yil garantiya beramiz. Elektronika motorlarga ham 8 yil garantiya. Mashinani ходовой ketadimi, batareykasi ketadimi, bu hammasi официальный servis sizga almashtirib beradi. 2 yil davomida 2 gigabaytdan internet tashlab beramiz. Mana ko'rishingiz mumkin. Hi BYD. Ha, rus tilida, o'zbek tilida multirul. Mana ekranlari aylanadi, 360 gradus kamerasi bor, беспроводный зарядка bor. Mashinani qulay shartlarda olmoqchi bo'lsangiz, bizni kanalga obuna bo'ling. Mana shartlarni xohlasangiz rasmga tushirib oling. Pastda nomer qoldiraman. Telegram kanallarimizga obuna bo'ling. Like bosing, поддержка qilib qo'ying.